Mana terezi nolda, hozir 2 kundan keyin bronza jo'jamiz 1 kilo 260 kelgani o'lchimiz 1 kilo 400 kelib turibdina, 1 kilo 260 edi. Mana 160 gram, 70 gram semirib turibdi. Mana bronza 1 kilo 400, 1 760 edi, 860 bo'ldi. Big 6 jo'jamiz 1,5 sutkada ko'rishlaringiz mumkin. Aloqaga chiqaverasizlar. Big bronza jo'jalar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiraman, telefon qilsangizlar yetkazishga harakat qilamiz. Xorazm, Buxoro, Qoraqalpoq, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlari uchun.